Bu sher o'z egalariga ataladi va o'ylaymizki, o'z egalarini topib boradi. Lut qavmining davomchilari. Hattoki eng iymoni arzon, nafsin tiygay kelsa Ramazon, lek nafsini tiymas hech qachon, Lut qavmining davomchilari. Alloh bersa izn va iymon, eshak mumkin aytmog'i azon, lek iymonga kelmog'i gumon, Lut qavmining davomchilari. Avqil yana kelgan hayotga, o'xshab ketar qonxo'r sayyotga, Samud ahlin orsaydi yotga, Lut qavmining davomchilari. Uchrab bir kun la'nat toshiga, cho'kib ketar ko'zin yoshiga, kelmasa bas taxtning boshiga, Lut qavmining davomchilari. Ular bilan ishim yo'q kulik, dinim islom millatim o'zbek, demoqlikka qo'ysaydilar chek, Lut qavmining davomchilari. Ijtimoiy tarmoqdan hech ham maktub yozmang siz menga hech dam, siz men uchun emassiz odam, Lut qavmining davomchilari.